Siz uchun nima og'riqliligini juda yaxshi bilaman. Bu bolangizni og'riyotganini ko'rish. Bolangiz yig'lagan paytda kindik sohasi ishib ketyapti. Siz esa o'tib ketar deb hali ham yuribsiz. Lekin haqiqat shuki, ba'zi bolalarda kindik cho'ralari o'z-o'zidan yopilmaydi. Vaqt o'tishi bilan bu bolangizga noqulayliklar va og'riq olib kelishi mumkin. Bugungi tibbiyotda bunga yechim bor. Ya'ni bunday holatlarda kindik cho'ralarini operatsiya qilish tavsiya qilinadi. Bu mutlaqo xavfsiz va og'riqsiz amalga oshiriladi. Hatto bolachalarimiz bir kunda uyiga ketishadi. Qachon operatsiya qilish kerak degan savol sizni qiynayapti. Agar kindik grijasi 4-5 yoshgacha yopilmasa, bunday holatlarda operatsiya tavsiya qilinadi. Bolangizni sog'lig'ini keyinga qoldirmang. Chunki har bir sog'lom kulgi siz qabul qilgan qarordan boshlanadi.